alakum vaalaykum assalom rahmatullohi va barokatuh xudoga shukur siz bilan gaplashyasiz savol eshitilyaptimi eshitilyapti sal qattiqroq gapiring uzur bizada kech bo'lib qolgundi bir xonali uydamiz shunday gapirsangiz ovozi eshitilyaptimi bo'ladi bo'ladi ustoz hozir qarang bunaqa vaziyat tasavvur qiling bir oila bor u oilada bir ateist inson bor endi to'g'ri biz uni ateist deb atashlikka haqqimiz yo'q endi lekin baribir ham suhbat davomida siz bahsda bo'lasizku ulardan battar savollar tushadida savol emas ulardan battar gap chiqadi xudo yo'qligiga yuz foiz komil deb u unda shunaqa vaziyat ya'ni bu savolni berishimdan maqsad u uyaqin insonda uni ertaga janozasi nima bo'ladi mega masalan qora akalar kelsa endi man ularga aytolmayman bu odam shunaqa dindan chiqqan unga janozaga qo'shilishligim nima bo'ladi o shu mavzuda so'ramoqchidim ho'p aniq ollohni yo'q deydigan bo'lsa payg'ambarga iymon keltirmagan bo'lsa u odam dunyodan o'tadigan bo'lsa janoza o'qilmaydi bilgan odam ogoh qilib qo'yish kerak imomlarni boshqalarni keyin musulmonlarni qabristoniga ko'milmaydi alloh tavba nasib qilsinda uni tavbaga chaqirish kerak agar yo'q tavbaga e, loyiq bo'lmasa unda tanlagan yo'li o'sha oqibatiga ham rozi bo'lish kerakda o'sha yo'lni tanladimi bo'ldi yuraversin yo'lida lekin e, bizni dinimiz unaqa e, unga ishonmagan odamlarga ya'ni unaqa karomat bermaydi aytasiz uni e'lon qilasiz aytib qo'yasiz shunaqa deb qo'yasiz uni keyin nikohida bir muslim, muslima qizga sovchi bo'lsa uni ham ogohlantirish kerak ateist odamga xudoni inkor qilgan odamga muslima qizni nikohi joiz emas nikoh bo'lmaydi zotan nikoh bo'lmaydi bu bizni shariatimiz bu qabul qilmagan odam o'zi biladi qabul qilmasa qilmasin lekin bizni shariatimiz shunaqa buni ogohlantirib qo'yish kerak tushunarli biz boshqalarni majburlamaymiz lekin bizni dinimizdagi qizil chiziqlarga ham boshqalar ya'ni murosa qilish kerak